navbatdagi ayniyatlarni isbotlaymiz. Va birinchisidan boshlaylik mana. Kosinus darajasi 4 minus sinus darajasi 4 alfa teng mana bunga. Va buning uchun biz chap tomonni olib, o'ng tomonni keltirib chiqaramiz. Chap tomonni biz quyidagicha yozishimiz mumkin. Kosinus kvadrat alfaning kvadrati minus sinus kvadrat alfaning kvadrati. Chap tomonni oldik-da, mana bu ko'rinishda yozdik. Endi bu yerda a kvadrat minus b kvadrat formulasiga ko'ra ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa plus sinus kvadrat alfa. Bu sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa birga teng. Shuning uchun mana buni o'zi qoladi. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa ifodani hosil qilamiz. Demak, mana shu ifodani hosil qildik. Demak, bu ayniyat ekan. Navbatdagi misol. Mana bu ayniyatni isbotlang. Yana chap tomonni olamiz, o'ng tomonni keltirib chiqaramiz. Va bularga umumiy mahraj keltiramiz. Umumiy mahraj topamiz. Umumiy mahraj 1 plus kosinus alfa ko'paytiruv sinus alfa bo'ladi. Suratida sinusni ko'paytirsak sinus kvadrat alfa qo'shuv buni bunga ko'paytirsak 1 plus kosinus alfaning kvadrati. Qavslarni ochamiz suratda. Hozircha mahrajga tegmay turamiz. Sinus kvadrat alfa qo'shuv a plus b kvadrat formulasiga ko'ra 1 qo'shuv 2 kosinus alfa qo'shuv kosinus kvadrat alfa. Mahraj shuni o'zi. Vaqtni tejash maqsadida buni yozmaymanda, mana bunday qilib yozib qo'yaman. Mahrajni bo'sh qoldiraman. Hop, sinus kvadrat kosinus kvadrat 1 ga teng. 1 qo'shuv 1 2 ga teng bo'ladi. 2 qo'shuv 2 kosinus alfa. Suratda 2 qo'shuv 2 kosinus alfa ga teng ekan. Yana bir marta takrorlayman. Sinus kvadrat qo'shuv kosinus kvadrat 1 ga teng. 1 ni qo'ysak 2 bo'ladi. Buni o'zini yozaman. Mahraj 1 qo'shuv kosinus alfa taqsim sinus alfa. Hop, suratdan 2 ni qavsdan tashqariga chiqarsak, bu 2 1 qo'shuv kosinus alfa bo'ladi. Bularni qisqartirishimiz mumkin. Natijada biz 2 taqsim sinus alfani hosil qilamiz. Shunday qilib, demak, bu ifoda 2 taqsim sinus alfaga teng ekan. Navbatdagi misol. Ne bu tenglik to'g'ri ekan. Navbatdagi misol. Bu yerda ham chap tomonni olib o'ng tomonni keltirib chiqaramiz. O'ng tomon o'zi sodda ko'rinishda turibdi. Va tangensi o'rniga biz sinus taqsim kosinus yozamiz. Bu holda chap tomon quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Sinus kvadrat alfa minus kvadrat bo'lganligi sababli sinus kvadrat alfa taqsim kosinus kvadrat alfa. Mahrajda kosinus kvadrat alfa minus katangens kosinus taqsim sinusga teng. Shu sababli kosinus kvadrat alfa taqsim sinus kvadrat alfani hosil qilamiz. Teng. Bu ikkitasidan sinus kvadratni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Qavsning ichida 1 minus 1 taqsim kosinus kvadrat alfa qoladi. Mahrajdan kosinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga chiqaramiz. Qavsning ichida 1 minus 1 taqsim sinus kvadrat alfa qoladi. Endi formulalarni eslaymiz. 1 taqsim kosinus kvadrat alfa bu 1 qo'shuv tangens kvadrat alfaga teng. 1 taqsim sinus kvadrat alfa 1 qo'shuv katangens kvadrat alfaga teng. Mana shu tengliklardan foydalansak, mana 1 taqsim kosinus kvadratning o'rniga 1 plus tangens kvadrat yozamiz. Demak, mana bu 1 plus tangens kvadrat alfa 1 bilan 1 0 bo'ladi. Demak, suratda sinus kvadrat alfa ko'paytiruv minus tangens kvadrat alfa qoladi. Mahrajda buni o'rniga 1 plus katangens kvadrat yozsak, 1 bilan 1 0 bo'ladi, demak minus katangens kvadrat alfa hosil bo'ladi.
Hop, endi buni soddalashtiramiz. Demak, minus ga minus plus bo'ladi. O'chirishimiz mumkin. Sinus kvadrat taqsim kosinus kvadrat. Tangens kvadratni beradi. Tangens kvadrat alfa. Bu ham tangens kvadrat alfa. Ko'paytiruv. 1 taqsim katangens, bu tangens kvadratni beradi bu ham. Demak, tangens kvadrat alfa. Hammasini ko'paytirsak, tangens 6 darajada bo'ladi. 2 qo'shuv 2 qo'shuv 2 tangens 6 darajada alfa hosil bo'ladi. Demak, bu ayniyat ekan. Va nihoyat navbatdagi misol 4-chisi. Bu yerda belgilash usulidan foydalanaylik. Masalan, bu yerda sinus va kosinuslar kelyapti. Sinus kvadrat alfani a bilan, kosinus kvadrat alfani b bilan belgilaydik. Ularni qo'shsak 1 hosil bo'ladi. Shuning uchun a qo'shuv b 1 ga teng. Shundan foydalanamiz. Agar sinus kvadrat alfa a ga teng bo'lsa, ikkala tomonni kvadratga ko'tarsak, sinus darajasi 4 alfa a kvadrat bo'ladi. Agar buni kubga ko'tarsak ikkala tomonni sinus darajasi 6 alfa teng a kub bo'ladi. Xuddi shunga o'xshash kosinus uchun ham yozishimiz mumkin. Kosinus darajasi 4 alfa b kvadrat, kosinus darajasi 6 alfa teng b kub bo'ladi. Xo'p, endi bularni o'rniga mana bu ifodalarni qo'yib chiqamiz. Masalan, sinus darajasi 6 chap tomonni oldimda chap tomonni yozib chiqaman. 2 a kub plus b kub. Ya'ni sinus darajasi 6, kosinus darajasi 6 yozdim. Minus 3 ko'paytiruv. 4-chi darajada a kvadrat b kvadrat. Plus 1 teng. Va mana buni ham ko'paytirishga ajratamiz. 2 a plus b a kvadrat minus ab plus b kvadrat minus 3 a kvadrat plus b kvadrat plus 1. Ben bunu bu kısmını özünü köçürüp yazdım. O'zgartirmasdan. Teng a plus b 1 ga teng edi. Mana bunga ko'ra a plus b 1 ga teng. Chunki sinus kvadrat qo'shib kosinus kvadrat 1 ga teng. Demak 1 ga teng. Buni o'rniga 1 yozamiz. Havosini ochamiz. 2 a kvadrat minus 2 ab plus 2 b kvadrat minus, havosini ochamiz bu yerda ham, 3 a kvadrat minus 3 b kvadrat plus 1. Soddalashtiramiz. 2 a kvadrat minus 3 a kvadrat minus a kvadrat, buni o'zini yozaman, minus 2 ab minus 2 b kvadrat minus 3 b kvadrat minus b kvadrat va nihoyat plus 1. Bu yerda qisqa ko'paytirish formulasiga kelyapti. Faqat minusni qafsdan tashqariga chiqaramiz va qolganini biz a plus b ning kvadrati deb yozamiz. Plus 1. Yana a plus b 1 ga teng ekanidan foydalanamiz. Bu holda a plus b 1 ga teng bo'lsa, 1 ning kvadrati 1, demak minus 1 qo'shuv 1 teng 0 bo'ladi. Shunday qilib bu ayniyat ekan.